Domla, bolalar bilan yuz yig'dik. Semestrda потешка qilib yuborarsiz. Yo'q, menga qara. Sen mani poraxo'r deb o'ylayapsanmi? Yo shunaqa ustozlarga o'xshayman o'qituvchi? Domla, olib qo'yavering endi. Hurmatli talaba, Toyir, mana pulingni olib qo'y. Men poraxo'r emasman. Birortangga baho qo'yib bermayman. Ushla pulingni. Ana domlamiz bizdan pora olyapti. Nima qilganing, Toyir? Meni qo'rqityapsanmi? Nima qilganing? Poraxo'r emasman, men olganim yo'q. Bo'ldi endi, bu videoni hamma ko'radi. Nima qilyapsan, Toyir? Sen meni Domla, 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 domla. Domla, hazillashgandik, hazillashgandim. Domla, sizga bolalar bilan biz 1-oktyabr o'qituvchilar kuniga mashina olgandik. Mashina? Nahotki? Talabalarim menga Domla, bizga keling, domla. Bu videomiz albatta hazil edi. 1-oktyabr barcha ustozlar va murabbiylar kuni bilan barchalarni tabriklab qolamiz ijodiy guruhimiz nomidan. Mashaqqatli mehnatlar va kuch g'ayratlarga katta oylik tilab qolamiz.